Savol. Ro'zaning shart va rukunlari haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Ro'zaning sharti 3 xil bo'ladi. Birincisi, uni vojib bo'lish sharti. Ya'ni har bir insonga ro'zani vojib bo'lishi degani bu farz bo'lishi ma'nosidagi vojib so'z ishlatiladi. Avvalo musulmon bo'lishi kerak, ikkinchi oqil bo'lishi kerak, uchinchidan balog'at yoshiga yetgan bo'lish kerak. Demak, mana shu 3 ta shart topilgan insonlarga Ramazon ro'zasini tutmoqlik vojib bo'lar ekan. Endi ikkinchi sharti uni adosi uchun vojib bo'ladigan shartlar bor. Yuqoridagi 3 ta shart topilgan insonda sihat salomatchiligi ham topilishi va muqim bo'lishi endi uni ado etishlikka chorlaydi. Demak, o'z-o'zidan ma'lum bo'ladiki, kimda musulmon bo'lsa-yu, aqli farosati joyida bo'lsa-yu, balog'at yoshiga yetgan bo'lsa-yu, ammo sog'ligi ko'tarmasa ham u ro'zani ado eta olmaydi. Yoki musofir bo'lsa ham shart-sharoiti to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, musofirga ham albatta ro'zani tutishlik farz emas, ado etish farz emas, balki muqim bo'lgunigacha kechiktirib turishga ruxsat beriladi. Demak, muqim bo'lishi ham ro'zani ado etishlik shartiga kirar ekan. Endi adosi durust bo'lishi uchun qo'yilgan shartlar bor. Bular niyat va ayollarni hayz va nifosdan, ya'ni uzrlik holatlaridan pok bo'lmoqliklari. Demak, Ramazon ro'zasini tutishlik uchun kerak bo'ladigan shartlar umumiy olganda quyidagilar: musulmon bo'lishi, oqil bo'lishi, balog'atga yetgan bo'lishi, sog'lom bo'lishi, muqim bo'lishi va niyat qilishi hamda ayollarni uzrli holatlaridan poklik holatlarida bo'lishi bu ro'za tutishlikning shart va rukunlari hisoblanadi. Endi ro'zani alohida rukni ham bor. U ham bo'lsa tong otgandan toki quyosh botgunigacha yeyish, ichish va jinsiy yaqinlikdan o'zini saqlab turmoqlik bu ro'zaning rukni hisoblanadi. Mana shu narsa amalga oshirilsa lug'aviy holatdagi ro'za ro'yobga chiqqan bo'ladi. Ammo avval ham aytib o'tganmiz, niyat bilan, ixlos bilan, e'tiqod bilan, muhabbat bilan xuddi shu narsa Allohning rozichiligi uchun ado etiladigan bo'lsa, unda ro'zani shar'iy istilohiy ma'nosi ham ro'yobga chiqqan bo'ladi va uning uchun buyuk ajr va mukofotlarga egasi sazovor bo'ladi.